Зачем ее снимать? Я же стоял на YouTube. Вы по-русски говорите? Да, нет. Не были никогда. А здесь дома проживают? O'rmonga o't kelsa, katta daraxt ham, hatto kichkina cho'p ham yonadi. Fu, davay ladno odboy dadim. Pushkay ne zun. Da, da. Juda katta massaviy hisobda raid bo'ldi. Aminada bir video musulman. 40 ta mehnat muhojirlari qo'lga olindi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Videoni maksimal ravishda tarqating va iloji boricha oxirigacha ko'ring, chunki bu video musofirda yurgan dindoshlarimiz, vatandoshlarimiz uchun juda muhim. Aynan siz tarqatish sababdan inshaalloh bir savob umidida bo'lib, inshaalloh bir yaxshi narsani boshdan tutgan bo'lasiz. Ayni damda Rossiyaning Chelyabinsk oblasti tomonlarida juda katta raid boshlandi. Raid Omon FSBning hamda militsiya xodimlari tomonidan bo'lyapti. Ya'ni Rossiya hududiga nelegalning noqonuniy ravishda kirib kelgan fuqarolardi. Aziza bir narsani unutmanglar, o'rmonga o't kelsa, katta daraxt ham, hatto kichkina cho'p ham yonadi. Demak, sizlarda agar militsiya xodimlari ushagandan keyin albatta bu yerda juda ko'p insonlarda registratsiyasi uyiga qo'yilmagan. Hammaga ta'sir qiladi. Bitta insonni deb baribir hammaga ta'sir qiladi. Shu sababdan 22 martdan yaxshilab eslab qoling, 26 martgacha juda katta massaviy hisobda raid bo'ladi. Undan keyin uje raidni qisqartirilgan holatda yana davom etadi. Ayni davrda Sankt-Peterburg shahrida ham bu narsa bo'lyapti. Bu raid, ya'ni Зачем? Да выходите, вот так сейчас. Нет, зачем? Кировская. Город Кировск, Кировский район, Ленобласть. Нет, это честно. А патент есть? Да. Сань, помойте дом. Так, а почему проживаете вы не по регистрации? Есть еще потом? Еще? Какие четыре цифры последние? Потом? Да. 97. А нет. Не помните? То есть вы по адресу регистрации не были никогда? Ну, да. По-русски говорите? Да, нет. Не были никогда? Нет. А здесь дома проживаете? Нет. Какое время? Еще одно. 5 месяцев. Ну, 5 месяцев. 5 месяцев. Не надо под видео снимать. Там у нас есть полицейские. Не в девятнашку надо. Фу, давай, ладно, отбой дадим. Пускай не звонит. Да, да. O'tgan safar Nevskiy rayonida bo'lganida, mana tepada qoldirib o'tyapmiz. Agar ko'rmoqchi bo'lganlar bo'lsa, kirib ko'rishingiz mumkin. Endi Выборгский rayonida bo'lyapti. Ya'ni Lesnoy prospekt, Большой Сампсониевский prospekt hamda shu o'rtalarda bo'lyapti bu narsa. Ayni damda 1700 ta xonadon tekshirilib, undan 40 ta mehnat muhojirlari qo'lga olindi. Ulardan 25 tasiga administrativni shtraf soldi. Qolgan qismi esa hali adeliniyada yotibdi. Hozirda ular chegarani noqonuniy ravishda kesib o'tganlikda gumon qilinyapti.
Санкт-Петербург шахрида ҳам худда шу ҳолат. 22 мартдан 26 мартгача жуда катта массивӣ ҳисобда текширув бўляпти. Бундан кейин яна давом этади, фақат қисқартирилади. Азизлар, видеога беэътибор бўлманглар. Мана сизларга ҳатто видеоларини ҳам қўйиб ўтдим. Бир сизлар тарқатганни ҳисобига бир яхшилик улашиб инсонга бир савобга қоласизлар ҳам bizga yo like yoki boshqa narsa kerak emas, bir xabar yetkazib qo'yaylik dindoshlarimizga deb chiqish qilyapmiz shunchaki bu. Ogohlantirish maqsadida albatta. Sizlarga biz yomon ma'lumot yetkazamizmi, yaxshi ma'lumot yetkazamizmi? Demak, biz sizlarni o'ylagan holatda rolik chiqaramiz. Agar yomon ma'lumot bo'layotgan bo'lsa, biz buni o'ylab topmayapmiz. Bu bo'layotgan narsa. Biz shunchaki ogohlantirib qo'yapmiz sizlarni. Что хушёр бўлинглар, ўзингизлар ҳамда атрофингиздаги одамларга хушёр бўлинглар деган мақсадда. Сизлар билан Мусофир овози канали админи Сирождин бўлди. Кейинги роликларда ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ деб кўриш насиб айроза айласин. Саломат бўлинглар.